4-kunni ham boshlab yubordi. Bitta narsani bilasizlarmi? Uchastkada ish qachon tugaydi? Men yon bir chekkasini steyajga qiluvdim. Uni orqasidagi g'ishlar juda ham yoqmay qoldi ko'zimga. Buni ham yopaman dedim, turba chiqib turibdi. Uni ham yopaman deb zar bilan o'rab yopishni ma'qul topdim. Chunki qishda tez sovimaydi suv. Kafillarni bir tekisda terib chiqib, tagiga taxtani qo'ydim, tagiga ketib qolmasligi uchun uydan chiqqan eski g'ishlarni terib turib, sement qorishni boshlab yubordim. Turpo yo'q, qumni tashab, ustidan sement tashadim. Bunga shag'al kerak emas. Chunki kafillar ushlash uchun orasiga shag'al kerak bo'lmaydi menimcha. Bilganlar bo'lsa yana yozarsizlar. Suv qo'shdim, sement qo'shdim, uni qo'shib kichkina chekdek tayyorlab qo'yishni boshladim. Ko'rib turganingizdek, jiya unaqa chiroyli joy ham emas. Bu joyga chiroyli qilamiz. Instagramda o'zi chiroyli narsa qo'ysa, prosmotr ko'p bo'ladimi yoki xunuk narsa qo'ysam, shuni aytsanglar, shunga qarab ish ham qo'ramiz. Burchagigacha ham keldim, birpasda quyib tashladim. Oxiriga kelganda ishimiz ozgina chala bo'lib qoldi. Chala joyini endi xullas ertalab shoshayotganimda mana shu joyga usvet qilmodim, quyib ketdim, uni videoga ololmadim. Akkuratni qilaman, endi e'tibor bermaysizlar. Ish ketyapti bu yerda. Nima qurayotganimni topsanglar, topganga bitta g'ish beraman.